Hurmatli zamondoshlar, sizlarga mamnuniyat ila shuni ma'lum qilamizki, organizmingiz uchun virusli kasalliklar, bakteriya va zamburug'larga qarshi betakror vosita bo'lgan. Inson immunitet tizimini mustahkamlovchi va qayta tiklashda eng samarali mahsulot hisoblangan Habbatus Sauda Premiumning noyob qora sedana yog'ini tavsiya etamiz. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, Turfa olam nomidan buyurtma bering va 30% chegirmaga ega bo'ling. Qalbaki mahsulotlar aldanib qolmang. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining siz uchun eng qiziqarli bo'lgan turfa ma'lumotlariga. Siz hamisha kutadigan kanal Turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga bugungi Iroqdagi davlat boshqaruv tizimi va hokimiyat tepasidagi guruhlar bilan bog'liq bo'lgan bir-birini takrorlamaydigan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. 2003-yilning aprel oyida Amerika Qo'shma Shtatlari o'z qo'shinlarini kiritib, Iroqni xonavayron qilgandan so'ng, bu mamlakatning boshqaruvi turlicha qarashlarga ega bo'lgan guruhlar qo'lida qoldi. Iroq, yaxshi bilasizki, yaqin sharqdagi aholisi 40 million kishiga teng bo'lgan, dunyoda neft eksporti bo'yicha oldingi o'rinlarda turadigan katta mamlakatlardan biridir. Shu sababli u yerdagi saylovlar mavzusi sayyoramiz uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Shia siyosiy partiyalari, amerikaliklar Iroqning sunniy hukmdori Saddam Husaynni ag'darib tashlagandan keyin, ya'ni 2003-yilning aprel oyidan buyon hukumat boshqaruvini hech kimga bermay kelmoqda. Bosqindan keyin Amerika Qo'shma Shtatlari homiyligida saylovlar o'tkazilib, ko'p partiyaviylik tizimi tashkil qilindi. Aholining ko'pchiligini shiyalar tashkil etadi. Boy shiya oilalar vakillari, qabila boshliqlari, amaldorlar va qo'shni Eron shiya teokratiyasi bilan bog'liq markazlashgan, harbiylashgan tuzilmalar o'z partiyalarini tashkil qilish va ularni dindoshlarning muhim qismi qo'llab-quvvatlashiga muvaffaq bo'ldi. Iroqdagi ko'pchilik odamlar o'zlarini arablar deb hisoblashadi, ammo nufuzli etnik ozchilik kurdlar ham bor. Ularning boy oilalari va Amerika Qo'shma Shtatlari bostirib kirganda ularga qarshi kurashgan harbiylashgan guruhlari ham o'z partiyalarini tashkil qilgan va parlamentda ma'lum bir o'rinlarni egallash imkoniyatiga ega bo'lgan. Nihoyat, asosan sunniy arab ozchilikni ifodalovchi partiyalar an'anaviy ravishda parlament o'rinlarining bir qismini egallagan. Amerikaliklarning asosiy kuchlari ketgandan keyin parlament va hukumatda ham xuddi shunday kuch muvozanati saqlab qolindi. 2005-yilgi konstitutsiyaga ko'ra Iroq 3 etnokonfessional jamoalar hamkorligiga asoslangan federal parlament respublikasi hisoblanadi. Shia arablar, sunniy arablar va ma'lum bir muxtoriyatga ega bo'lgan jumladan joylarda neft daromadlarining bir qismiga egalik qiladigan kurdlar endi mamlakatni boshqaradi. Hukumatdagi asosiy shaxs bosh vazir shia musulmon, mamlakat prezidenti kurd, parlament raisi esa sunniy musulmon. Bu partiyani tashkil etgan etnokonfessional jamoalar va ularning rahbarlari rolini kuchaytiradi. Iroq tizimi xuddi Livannikiga o'xshab boradi. Davlat idoralarida tayinlashlar professional mahoratga qarab emas, balki ma'lum bir partiya, etnokonfessional guruh va nufuzli oilaga mansubligi asosida amalga oshiriladi. Keyin milliy boyliklar tabiiyki o'shalarning foydasiga talon-taroj qilinadi. Iroqning sayyoramizdagi eng korrupsiyalashgan davlatlardan biri ekani ham albatta tasodif emas. Mamlakatdagi asosiy boylik partiyalarga tegishli. 2021-yilning 10-oktyabr kuni Iroqda muddatidan oldingi saylovlar bo'lib o'tdi. Saylovchilar tashrifining 41% ga teng bo'lgan rekord darajada pastligi siyosatchilar tomonidan hukmron elita qo'lidan nazoratni olib qo'yishi va uni jamiyatning quyi sinflariga topshirish imkoniyati sifatida e'lon qilingan saylovlar maqsadga erishmaganligini ko'rsatadi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, saylovda shiyalar diniy yetakchisi Muqtado Sadr partiyasi 70dan ortiq o'rin olgan holda g'olib bo'ladi va bunga hukumatni shakllantirishda sezilarli ta'sir ko'rsatishi mumkin. Sadr idorasi vakilining ommaviy axborot muxbirlariga ma'lum qilishicha, partiyaning o'rinlari soni 73 tani tashkil qiladi.
Mahalliy axborot vositalari ham shu raqamni ko'rsatadi. Shia va Eron tarafdori bo'lgan siyosatchi, sobiq bosh vazir Nuri Maliki o'zining huquqiy davlat partiyasi bilan 2-chi yoki 3-chi o'rinni olishi mumkin. Parlamentda esa jami 329 ta o'rin bor. Siyosiy jihatdan bugungi Iroq Eron bilan Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasida tebranib turadi. Bunda Eronning ta'siri kuchliroq deyish to'g'riroq bo'ladi bizningcha. Sadr Eronga muntazam tashrif buyurib, Washington IShIDga qarshi kurashni davom ettirish uchun taxminan 2500 kishidan iborat kuch saqlaydigan Amerika qo'shinlarini Iroqdan olib chiqishga chaqiradi. Mahalliy kuzatuvchilarning fikriga ko'ra, ovoz berish natijalari mamlakat va mintaqada hokimiyat balansining keskin o'zgarishiga olib kelmaydi. Bu degani eski hammom eski toz o'z joyida turadi degan gapdir. Iroqda saylovlardan keyin odatda oylab davom etishi mumkin bo'lgan muzokaralar boshlanadi. Ular hukmron partiyalar o'rtasida hukumat lavozimlarini taqsimlashga, ya'ni moliyaviy oqimlar ustidan, pullar ustidan partiya nazoratini o'rnatishga xizmat qiladi. Ta'kidlash joizki, Iroqdagi mavjud siyosiy iqtisodiy tizim o'zgarmaydi. Hozirgi omilga keladigan bo'lsak, Eronning mahalliy siyosatdagi hukmronligi saqlanib qoladi. Biroq tizim saylovlar orqali o'zini qonuniylashtira olmadi. Bu haqida saylovlarga kelganlar ko'rsatkichi, ya'ni 41% ko'rsatkich aniq dalolat beradi. Aholisi 2 million kishiga teng bo'lgan Basra o'tmishda Saddam Husaynga qarshilik, keyinchalik esa hozirgi rejimga qarshilik ko'rsatgan Iroq qo'zg'olonlari va norozilik namoyishlari markazi hisoblanadi. 2018-yilda toza ichimlik suvi yetishmasligi tufayli mazkur shaharning 100 ming nafarga yaqin aholisi zaharlangan. 2019-yilda norozilik bildirgan millionlab Iroq yoshlari saylovlarga umuman qiziqmagan. Ular endi parlamentarizm va partiyalarga umuman ishonmaydi. Bunday olib qaraganda Saddam Husayn umuman bo'lmagan bombalarni bahona qilib yo'q qilinishi Amerika Qo'shma Shtatlarini va Iroq taqdiriga befarq bo'lmagan boshqa mamlakatlarni shu yo'lda turgan ulkan zirhli to'siqini, ya'ni Saddam Husaynni olib tashladi. Endi ular, ya'ni Qo'shma Shtatlar, bosh-boshdoqlik hukm surgan va ma'lum bir bosh bo'lmagan bu mamlakatni xohlagan tomonga qaratib o'ynatishi mumkin va shunday bo'lmoqda ham. Iroqning tub yerli aholisi esa xuddi Liviyanik singari qanday to'fon yoki girdobning ichiga tushib qolganini endi anglab yetmoqda. Yaqin Sharqning eng kuchli davlatlaridan biri bo'lgan Iroq bugun, ya'ni Saddam Husayndan keyin, hatto bir kun ham uning davridagi kabi chet el mamlakatlarining aralashuvisiz hayot kechira olgani yo'q. Mamlakat boshiga kelgan shiyalar esa Saddam Husayndan qutulgan kundan e'tiboran Iroqdagi neftga boy hududlarda kun sayin o'zining hukmronligini mustahkamlashga urinmoqda. Oddiy aholi bilan va mamlakatning taraqqiyoti, qolaversa, armiyasi, iqtisodiyoti, madaniyati bilan ularning umuman, shu so'zni yana bir bor takrorlaymiz, umuman ishi yo'q. Endi bo'lmasa ham kerak. Umid qilamizki, mavzuni joyiga yetib boradigan darajada bayon qila oldik. Turfa olam bilan qoling. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.